Ramazonda turmush o'rtog'imizdan qanaqa без отказ pul olsak bo'ladi? Hozir ko'rsataman. Ramazon aytib keldim. Uyda hech kim yo'q. Ey, dadasi, jon. Yana to'shataman hozir. Deraza tekin ekan. Ha, Ramazon aytib keldim. Ramazon aytib keldim eshigingizga. Eshik emas, deraza bu. Bo'pti. Ramazon aytib keldim derazangizga. Chiqardi. O'g'il bersin beshigingizga. O'choqda kul, karmonda pul. Chiqara qoling 100 ming so'm pul. 100 000 so'm bu ko'tarib ket. E, katta aka, gaz bilan svetga narx oshgan-ku. Gaz bilan svet bir chumdi. E, o'g'lingizga berasiz-a? Ha, bo'pti. Yashilidan bering, yashilidan. Saqlab qo'yganingiz bor-ku, ana, jempir kisasida edi. Ha, bu o'sha bilgan joyingizdan shunday olasiz. Sovuqda sho'rqilab turmang. Kiring. Ko'proq bering. Berasan. Qarang, jon. Tez, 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 tez. Lapshada bu ham, qulog'im lapshaga to'lib ketdi lekin. Kiydirib ketish yo'q bizda. 8-mart bor. Har bahor yo'lingda intizor.